Alô, Zaibal. Skor diyor bile. Münce daha koya bile Telegram akantlar iş. Karın o neon ana klaske stream klaske o karın. Ayt koy man streamda ma oz izi streamda gireyim. Ama şu 8. slotta STE ile de ben de Samiri Sports tutturayım. Hop. Pohuymandan başka hiç kim yok.
Biz kıtan bilet kutu. Ne bir yolda gidelim. Var mı oraya da gidelim mi? Ne böyle? Ben stream demem bir şey. Turnir deme. Baran uçurdum da mesela. Eğer uçuyoruz Instagram uçuramız indi ama çoğu YouTube'ye karitamız değil. YouTube'daki stream'ı boşlayımız. Boş. Bunu buna kılamız, buna kılamız. Ben uçurdum da mesela. Da işle ot. Ya oğlan seni yemesin. Perfect kadındayız olur bugün biz. No Scream Tournament. Yes, bravo. Ya start verdik. Hoş normal ne? Ne işte kamanda bu? Cama 18 kamanda. Hoca Legion, Perfect Team, GTX, Grand Gangster. Acayip. Ava, RTX. Bile ulan nickleri malat bilet. Samir Esports. Acayip. Biz katta faydalar ko'rishimiz mumkin. Hozircha hamma komanda o'z spotlariga qarab yo'l olishgan. Uzoramiz ajoyib tarzda prof ham berdi. U turist bo'lishimiz yozgina qopti. Like patchka bosmasak bo'lmaydi. 3 kishi turist bo'lamiz. Muji va erkak bo'lib hozir biz patchingda fight ko'rishimiz mumkin. George Vulcan sinirlana tarafta ham hozir GG komanda Grand Gangster komandazolari hamda PF Perfect Team komandazolari fight qilishi mumkin. VSN Osman kanalining nomiga bitta qarab olinglar. Nima bo'ldi? Ta. Nutem GTX, Hodge Legion 701, Rooklets Esports, Samir Esports, Virson Esports, VD Sicilia, Top Family, Grand Gangster, CHB Squad, Brutal 10, Air Starks, RH Gaming, Hasip Work, Bloody City, Top Imperia, 314 Family. Acayip. Oh, motion challenge tayyorlab qo'yishibdi-yu bular. Ey, Rasul Tajov edi bo'ldim. Uzr, kameraning nomini ko'ramiz deb. DBS bilan klatch qo'rarmikan bu 19-chi slot egasi Top Imperia qibini azosi. Acayip tarzi hozir hayeshga tushib qolmoqda Top Imperiyaga va yopilib kesmoqda Top Imperia komanda a'zolari. Ajoyib tarzda davom etadi qolgan skvadlar. Hozircha bitta skvadimiz minus bo'ldi, u ham bo'lsa Top Imperia ajoyib. Hozircha bitta fight bo'lishi mumkin. Bir-biriga juda yaqin. Endi aniq fight bo'ladi. O'zbekiston komanda bilan ishda yaqqol favorit bo'lib turgan GTX, Hodge Legion hamda Grand Gangster. Albatta Nuptem, Samir Esports, CHB Squad. Bularga javob tarzida qarama-qarshilik ko'rsata oladigan darajada kuchga ega. Hozirda Grand Gangster komandasi ham fight qilishi mumkin. Haligacha bular bir-birlarini kutib yashashmoqda. Bu esa bizga fightlar anchagina keyinga qoldirishi mumkin. Hozir bu qaysi komandadan bo'lsa edi? Bu 8-slot.
Samir Sports kanalınız olsun. Hazır GTX tomonidan sezib qolsa, GTX bu kanaldan ajoyib tarzda hozir kaltaklab qo'yish ham mumkin. GTX kanal a'zolari ham hozir Pashinki tomon ajoyib tarzda yaqinlashib kelishmoqda va ajoyib tarzda noq ham berishdi. Hozir Samir Sports kanalda a'zolari Virson Sportsga bo'lsa, Virson Sports kanalasini anchagina Vision komandasını ancağına piyna koyuşum mümkün. Hazır acayip tarzı split oluşken Samir Sports komandası oları Vinson Sports komandası oları hazır 3 kişi burada devam edişken mecburlar. Bitti oyuncular hali David bölüp geçmedi. Lekin David bölüş arafası turuptu. Vinson Sports komandasını bakalım oları iken kuramız ve kuramız Samir Sports komandazolariga qarshi yonma-yon slotda joylashgan 8-chi hamda 9-chi komandazolari. Oy. Nima qildi bu hozir? Bayt qildimi shunda? Sheriklarni ko'tarish imkoniyati mavjud bo'lishi mumkin. Javob tarzi hozir 0 ham berib qo'yishmoqda juda zo'r. Vision Sports komandazolari hozir nima deydi? Ajoyib tarzda hozir chiqib ketishlari mumkin. Biroqa vaziyatdan ko'ramiz va kuzatamiz bu yerda nimalar qilishi olar ekan. Hozir mana bu o'yinchi sal bizga yaqinlashsa menimcha anchagina xavf tug'dirishi mumkin Vision Sports komanda a'zolariga. Ajoyib. Ikkita o'yinchisi nok Samir Sports komanda a'zosidan. Ajoyib. Vision Sports komandasi hozir ajoyib tarzda o'yinimizni davom ettirmoqda. Hayishga qanaqa tushirolargan, afsuskin ajoyib hayishga demoqchi edim, afsuski hayishga tushmadi. Vision Rusa hozir o'z hisobida 4 ta hayishkasi mavjud va hozir nok ahvoliga tushirib qo'yish mumkin. Samir Sports komanda o'yinchisi maxsus kunaqa bo'lmayapti. Ajoyib hayeshkalar yo'q. Birsi davom etmoqda va ajoyib hayeshka. Yo'q. Bu hayeshka emish mana. Nima qila olar ekan Vision Sports komanda a'zolari? Hozircha hech nima qilishmayapti. Bu esa Samir Sports komanda a'zolarini anchagina yaqinlashib qolishiga va nok yok, nok bir şey olmadı. Vision Sports komandasi ham hozir apteka urushda davom etishmoqda ve bu yoqdan vahshiylarcha bostirib kelayotgan komanda a'zolari. Ajoyib tarzda davom etishmoqda hozir. Yo, menimcha shoshilishdi de mana shu molton urushdan ko'ra hayishga berib yuborish kerak edi mana shu xilaga. Nimaga hayishga ishlashmayapti tushunmayapman. Nu ajoyib. Uy, ajoyib tarzda nok berib qo'yishmoqda va Vision Sports'ga bostirib kelayotgan komanda Samir Sports komanda a'zolari ajoyib tarzda Vision Sports'ni yoqib ketmoqda. O'zlari hisobda ham bitta minuslari bor, afsuski. Afsuski bitta minus qabul qila olib ajoyib tarzda o'yin ko'rsata olgan komanda Samir Sports komandasi hozir bizda ajoyib tarzda Vision Sports komandasini yopib yubormoqda. Bizda o'sha ajoyib fightlar boshlandi va Pachinki yaqinidan GTX hamda hozircha boshqa joyda fayt bo'lishi mumkin emas. Menimcha. Xo'sh, bu yerda nima gap? Mana o'tdi. Marjanas, kristal jana, zanda nechta shular? Alek yok. Jim tur asamiz. PF komandasi ham o'z hisobida bitta minuslari mavjud va Green Gangster komandasi bilan hozir fight qilishlari qaysidir ma'noda kerak. Grand Amir hozir ajoyib tarzda boshlanani olib juftagini rostlamoqda va o'yin boshidagi
Fight'dan hoşmuqdu va hozir Grand Gangster komandasidan bitta minuslari mavjud. Agar bu kechda yursa Amir ham hozir minus bo'lib ketishi mumkin, no ko'ramiz va kuzatamiz. Da, albatta o'yin sinov javobgarlik deb ko'tara olishi aniq. Hozircha GTX komandasi ham zonaning ajoyib tarzda o'zlariga kerakli bo'lgan joyni qidirishmoqda. Hojilegion komandasi ham hozir qaysidir komandalarga o'qilmay qolim, to'g'risi Hojilegion qatti edi. Hojilegion komandasi ham hozir qaysidir komanda bilan fight qilishmoqda. Acele gayet. Ne diye hazır? Hazır. Rooklets Sports ki karşı hoca ligin kalan yazıları. Fight kılıçları mümkün. Yok ki ya. Hoca ligin kalan yazıları hazır. Knockout qilib olishdi va o'zlari ham ikkita knockoutni berib qo'yishdi javob tarzida va o'yinda davom etishmoqda. Hojilegion hamda Rock Esports komandalari hozir bir-birlariga qarshi ajoyib fight olib borishdi va bu fightni qaysir ma'noda hozircha Hojilegion komandalari qo'li ustun kelmoqda. GTX Destro ham qulay yib ketmoqda. Afsuski, qaysi komanda qulay bo'lganini ko'rmay qoldim. GTX komandalari hozircha 6-slot 2 killari, ya'ni 710 sports komandalari tomonidan kulakka uchralmoqda. 6-slot 2 killari hozir o'z hisoblariga minus 5 PTSni yozib qo'yishgan va Hojilegion komandalari ham komandasi ham o'z hisobiga 6 ta kill yozib qo'yishibdi ajoyib. Meduza Gaming mi bu? Mega yo bir var şimdi olur. Hazır 314 family'ye karşı 15. slot vakilleri Iris Sterks komanda azaları hazır fight kılışmakta ve hazır makbub kılışmakta ma yok 314 komanda azaları hazır acayip tarzı özlerini kullardan kigen işini kılıştı ve qaysimada hozir bu paytda omon chiqishlari yoki de teskarisi bo'lish ham mumkin. No 15-slot, ya'ni Iris Esports komanda vakillari skip berishdi. Menimcha bu balkim qaysimada to'g'ri qaror, chunki zona anchagina prof berishdi, prof berdi va bu Sasovka tarafga ham qochishi mumkin. Hozir 6-slot vakillari, ya'ni 710 Esports komanda a'zolari qaysir ma'noda kaltaklanib qolishi mumkin. Sevadi. Yopilib ham ketmoqda. Air Esports. ajoyib, ajoyib. Kosmos, Air Kosmos komandasi o'zi, Air Sports komandasi o'zi, Kosmos hozir o'zi nok berib qo'yishi mumkin. Yo'q, o'zini qabul qilib oldi hozir. Ajoyib turzi nok qabul qildi qilgandan ham kamida 2 daqiqa edi bormi? Mana shu top ali 5 mm. Nima endi u 5 metr mi? Hozirda qabul qilib olmoqda. PF komandalari ham o'z hisoblariga bitta yo'qotishlari mavjud va Zazona o'yinga kirib kelishmoqda ajoyib tarzda. Hozir mana bu yerda ajoyib fight guvoh bo'lishimiz mumkin. Hojilegion komandalari ham hozir ajoyib tarzda o'ynashmoqda va adashmasam o'z hisoblariga 6 ta killni yo'q qo'yishdi albatta. Hayishkalar jangi. Hojilegion komandalari hozir to'xtamasdan hayishkalarni uloqtirmoqda. Va menimcha bu tepasidagi o'yinchida anonisi yo'q, infosi yo'q. Men bu o'yinchida ajoyib tarzi yo'q bo'libdi. PG's prosta.
hazır bir yerde top imperiya mı bu? 11. slot. Ne top family. Hacı Legion komandası olarak ham hazır acayip tarzı ne bakıyorum? İyi. Biz yüz acayip acayip reaksiye gel. Reaksiye. Vance acayip tarzı hazır reaksiye vurup taşlar vakti. Lekin hazır 8. slot yapıp gitmekte. Şimdi yapmamış idim bunları. Samir Esports komandası olarak bizim 8. bölüm oyunumuzun tark etişki mecbur bulup konuşmakta ve on yedinci slot vakilleri Hasbiki Work komandası olarak acayip tarzı haz bizden uz kısabları görüyoruz. Oğlum şu tekini yazıp koymuştu. Hala yine top yetti. Wow. Prosto wow. Hacı Legion'da hareket kılıç oldu. Yani Hacı Legion'da madem acayip kilerini yazıp ola digenler de küçük iyi. Ve bu iki komanda uçraşı Neon Screams Event'i de benimse acayip. Streamimizde acayip fight buluşu mümkün. Eğer Hacı Legion komanda azalarına karşı toktaşı gelse Hasbiki Work komanda azaları yapar. Simon hazır uz kısabıya Simon uz kısabıya 5 dikini yazık kötü gerdi. Grant Gunster komanda azaları ham hazır. X-Belsin uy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 
Bola debit kılıp kil çöp çıkan mümkün hazır. Ancak. Vahşilerce oynuşmakta hazır. MJ komanda azaları, Hojligiyon komanda azaları ham uz sobar yancha günle yozib qo'yishdan qo'yishgan va MJ komanda ya'ni Iris yo'q. Hasbik Work 7-slot komanda azaları, Hasbik Work komanda azaları ham uz sobariga hozir 15 ta kill vahşilerce yozib tashlashgan. Buni biz bilamiz. Perfect time. Hoş legion. Hanna better team komanda zor. Hozircha zonada top 6 uchun kurash boshlandi. Bizda ajoyib tarzda davom etayotgan o'yinlar. Hozir zonaga ajoyib tarzda kirish mumkin. Etizon Sports komanda zor, lekin bu ketishlarda menimcha anchagina qiynalib qolishlari mumkin. Lekin zonani ajoyib tarzda hozir bir chekkasiga joylashib olishgan edi. Nimaga zo'r joylarni almashtirmoqchi bilmadim. Osh o'z hisobida bitta ham kill yo'q va bitta minus ham bor bo'lgan komanda Perfect Team komanda a'zolari hozir yo'q, Noob Team ekan uzr. Noob Team. Perfect Team uzr. PF bo'lganiga adashib ketibman. O'z hisobida bitta ham kill mavjud emas va bitta minuslari bor bu komanda a'zolarida ham. Hozir ko'ramiz va kuzatamiz qanaqa natija qayd eta olar ekan bu komanda a'zolari ham bizga. Hozir XPL Mavud Grand Timur qayerda fayt qilyapti bular. Green Cancer nechinchi slot? 12-chi slot. Menimcha bo'lgan mana to'xtun. Bular bular уже mabiyada yilagan NZT Solidar. Bu o'yinchi yangi qo'shildi komandaga. Avvalo bularga befoyda gapirgan qarachi. Kuzatgan. Chunki hozircha bularni fight yo'q, nido tushunmanglar. Anar. Adashmasam, Hojligiyon komanda a'zolaridan hozir bitta knock qabul qilib olishdi. Ne, menimcha Hojligiyon hamda men bu 17 slot vakillari ya'ni Hasbiki Work komandasiga top kerak emas. Sababi to'xtamasdan fight, menimcha Hojligiyonga kerak, lekin Hasbiki o'sha o'z hisobiga 17 ta kill yozib qo'ygan.
Bu puçki kırsa yapmıyorum çe. Madi de 15 deyin gillere. Topuçki kırsalayan acayip tarzı hazır. Rezultatları normal bo'ladi. Va afsuski Simon komandaning asosiy hujumchilaridan biri desak ham adashmaymiz. Ajoyib vaqtli o'yin ko'rsatib bera olayotgan o'yinchi hozir bizda minus bo'lib ketganligi bu komandani minusiga ishlashi mumkin. Hozir Miki bir de kabul qilib oldu. O'z hisobiga bitagini yozib qo'yishgan va Miki najob tarzi ko'tarishlari ham mumkin. Prosta shoshilmaslik kerak albatta. Hozir bitta ham ajoyib fayt bo'ldi. XBL sen hozir sen yama Simon mi? Granda sirgamana zo'r ham hozir ajoyib tarzda nok yeyishmoqda. Miki 6-chi slot vakillari, ya'ni 710 Sports hamda Noob Team komandalari hozir ajoyib tarzda fight qilish olib, Mikini ko'tarishdi, Mikini ko'tarishibdi. Bu esa hozir 710 Sports komandasi qayishga tushib qolishi, voyaga turdi, yugurdi, Miki va komandasining hisobida ham, ya'ni Noob Team hisobida hozircha 4 ta kelin mavjud. Top 4 uchun kurash boshlandi. Topga qaysi komanda kirar ekan va qaysi komanda bu topdan ayrilib qolar ekan, hozir ajoyib tarzda o'yinlarni ko'ramiz va kuzatamiz. XBL komandalari, ya'ni XBL mavzur Hojilegion komandalari ham o'z hisoblariga ajoyib tarzda 13 ta kelin yozib qo'yishgan va bizning Hasbiki team komandalari ham yopilib ketishibdi. No men Hojilegion hamda mana shu 17-chi slot vakillari Hasbiki team komandasini ajoyib fightini ko'rmoqchi edim, chunki ikki komanda vahshiylarcha o'yin ko'rsatib, oldidan chiqqan komandalarni anchagina qiynab qo'yayotgan komanda ekan. Bu ikki komanda bir-biri bilan fight qilganidan menimcha bizning turnirimizdagi ikkita yirik hamda o'ziga nima deydi Warrenni komandani fayti bo'ladi. Nupsem XBL ya'ni Hojilegion komandasi hamda Grand Gangster top uchun kurash ajoyib. Hojilegion komandasi hisobida 13 ta kilo, Grand Gangster hisobida esa 2-2 kilo mavjud. Nuptem o'z hisobiga 4 ta kilni yozib qo'ygan va afsuski o'z hisoblarida bitta yo'qotishi mavjud. Hozir Miki noka holda afsuski. Yo'q. Solo qolib ketgan o'yinchi Miki hozir Grand Gangster tomonidan yopib yuborishi mumkin va ko'ramiz, kuzatamiz Grand Gangster ili Nuptem. Moldo. Ajoyib kuchli Moldo. Miki hozir apteka urushga ulgura oladi, chunki pastda qiynayotgan Hojilegion komandalari ham mavjud. Miki hozir prosta yashab turib topga kirishlari mumkin. Topga kirib bo'lishdi albatta. Hojilegion komandalariga qaratilib o'tilayotgan ajoyib qayishkalar afsuski bu foyda bermadi va Grand Gangster ikkita o'yinchi bilan davom etishga majbur va Miki ham topchi bo'lib bizda davom etdi o'yinimizni yakunlashga majbur bo'ldi. Hozir Grand Gangster zonaga tushib majbur. Grand Gangster hisobida 2 dona 5 dona kill mavjud va 1 dona o'yinchisi qolmoqda Grand Amir. Hamincha o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi va birinchi kartamizning mutlaq egalari Hojilegion komanda a'zolari. Ajoyib. Match o'z nihoyasiga yetdi. Hojilegion o'z hisobida 15 ta kill bilan ajoyib top 1ni yozib qo'ymoqda. Grand Gangster o'z hisobiga 5 ta kill bilan top 2ni yozib qo'ygan bo'lsa, Noob Team o'z hisobiga 4 ta kill bilan top 3-chi o'rinni o'z hisoblariga yozib qo'yishmoqda. Qolgan o'rinlar bilan bemalol tanishib chiqishingiz mumkin va menga bugun ajoyib natija ko'rsatgan va menimcha birinchi kartada bunaqa o'yin ko'rsatgan komanda yo'q. To'xtamasdan keyin farm qilib agar berib aylangan komanda
Kaç kanal dedi bu? Iris mi dedi onu? Yok, hasbi gittim. Usk sobiga. Acayip tersiyon 5 de gülüyoruz. Topta rol şifti. Ne yapıyor burası? Benim için bu etkenin de hocalığı yok. Hem de hasbi ki yani törünçü. Top tur olishgan komandalar bir-birlariga qarshi fight qilishsa nimalar bo'lishi qiziq menga. Chunki ikki komanda ham oldidagi komandalarni ko'rdim deyman, sanjob tarzida fightlarda yopib o'tib ketmoqda. Va bugungi turnirimizning mutlaq favorit ikki komandasi Hasbiki, yo'q, birinchi kartaning mutlaq rezultati bo'yicha mutlaq favorit ham o'zining ajoyib o'yinlarini bizga taqdim eta olgan ikki komanda Hojiliyon hamda Hasbiki tem. Menimcha ajoyib rezultat qayd etishdi. Ajoyib, ajoyib. Men mikrofonni cho'q turaman va toplarni ko'rsam albatta. Yana bir narsa da, hozir men streamga qarasam. Hali endi 3 kishi obuna bo'lish kerak. Ya'ni turistcha bo'lishimizda 3 kishi qoldi, o'sha obuna bo'lib qo'ysiz zo'r bo'lardi.
Endi sezib qoldim uzr. 7-chi slotni ko'rsating. Parol nima? Parolga nima ishingiz bor, brat? 7-chi slot qaysi komanda edi u? RTX komanda a'zosi. Mikrofonim o'chib qopti, uzr. Esimdan chiqibdi, o'chib qo'ygan, ming bor uzr. 3 kişi abone bu basa oluydu anasını yemişsin turiste buluşumuz ya padişe kovarayla ben hareket kovam bana o golümden yiyeceğim hazırca fıskatta faydalı buluşum mümkünmez ihtimal mevcut emez üçüncü yetin slotu vakillerini niklerini okuş kıyırak iken doğrusu uçan uçun okumayı koyganım yakışırak. Endi Rooklets Esports mı shunaqa ekan. To'g'risi sal qiyroqni qo'yganlik uchun yaxshi o'qiy olmayman, yaxshi o'qiy olmadim. G'alatroqniki ekan. Hozir 16-slot vakillari, ya'ni RX Gaming komanda a'zosi Perfect Team komanda a'zosiga yaqinroq masofada joylashgan. Birbirlardan infosi albatta bor ekan. RX komandalar ham hozir ajoyib tarzda bizda davom etishmoqda. Hozir biz birinchi karta mutlaq favoritlari deb aytilgan Hoji Legion hamda Hasbiki World komandasi rezultatimizning birinchi hamda ikkinchi o'rinlarini egallab turibdi va hozir 7-slot vakillari ajoyib tarzda zajim qilib ko'rishdi. 16-chi slot vakillari va afsuski nok berisha olmadi. Ajoyib zajim. Ну, nima desa bo'ladi. Hozir o'zlariga minus bo'lishlari mumkin, chunki mashinalari ancha tez portlab ketadigan mashina pikap ekan. Bu esa hozir Messi komandasi hozir nok ahvolda bu tarafdan. Moshinasini portlatib yuborishda aytganimizdek tez portlab ketadigan mashina qiyro. Erki komandalar ham hozir aytganimizdek qilib portlatib yuborishdi va hozir minus 2 berib yuborishdi. 16-chi komanda a'zolari ya'ni o'sha biz bilgan komanda ya'ni RX Gaming. Hozir qo'llardan hech nima kelmaydi chunki dolib qop ketishgan uni ustiga ikkita komanda bularga ajoyib tarzda qarshilik ko'rsatmoqda. Hozir PP komanda Nutem hozir ajoyib tarzda hayishga bermoqda va ajoyib tarzda hayishkalari urg'un berib qoldi. Hozir o'zi ham nok qilib qolishi mumkin. PP komanda a'zolari RTX tomonidan ajoyib zajimga uchradi va mashina sportlab ketish arafasida hozir o'zi safe bo'lib olmasa hozir har tarafdan unga hujumlar uyushtirilmoqda. Hozir RTX komandasi ham ajoyib tarzda hozir PF komandasini urib yuborishdi va hozir 3-chi slot vakillari Nuptem ekan uzr PF deyman. Hoji Legion komanda a'zolari ham hozir fight qilishni boshlashdi. 9-chi slot vakillariga nisbatan ya'ni Vision Sportsga nisbatan ajoyib tarzda zajim qilib nok berib qo'yishmoqda hozir va ularga qarata bosimlar boshlandi. Vision Sports hozir qo'ldan nima kela olar ekan ko'ramiz, skip bera oladimi yo'q. Bigfoot bilan menimcha skip berish xato. Hojiragon komanda a'zolari mutlaq kirib kelishdi va ajoyib qilib nok berib qo'yishi mumkin. Qanaqa zajim bo'ldi bu? O'zi nok yeb qo'yishi mumkin hozir mana bu bola. Nimaga bunaqa zajim? Ochiqda turgan odam otolmadi. Qanaqa qilib 15-chi slot vakillari ya'ni Air Starks komandasi hozir xato zajim evaziga o'xshamagan zajim evaziga Hoji Legion komanda a'zosini jig'iga tegib qo'ymoqda. Bu esa hozir bu komanda yopilib ketishiga ham sabab bo'lishi mumkin qaysidir ma'noda. Hozir Cosmos Solo Protif Squad
tortishga majbur, ya'ni kimsa hojiligi yonga qarshi. Bu katta ehtimol bilan yopilib ketish arafasida turibdi bu komanda ham. Mijana shuni nima qiling? Aha. Avodiya sila komanda a'zosi ham hozir fightda, RTX komanda a'zolari ham qaysir ma'noda fight azinga uzoqdan zajim qilishyapti bir-birlariga. Ya'ni 7-slot vakillari Rooklets Esports. Hozir Avodiya sila komanda a'zosi ham ajoyib tarzda nok berib qo'ymoqda, hayishkaga tushirib qo'ymoqda bu. Qattiqda Vodisila. Vodisila yaqin fightda menimcha. 9-chi komanda a'zolari Vision Esports'ga qarshi hozir Vodisila fight qildi va Crazy hozir orqa-orqa skin bermoqda. Hozir Mikey zonani olishlari kerak bu komanda a'zolari ham. Yo'q, o'xshamagan. Yo, tushira olmadim. Muzlay hozir o'ziga minus bo'lib ketishlar ham mumkin. Va uning orqasida turib harakat qilayotgan Bloody City komanda a'zolari ham hozir zonaga kirishga majbur va zonaga kirish bahonasida Bloody City bilan to'qnashib ketish ham mumkin. Ajoyib tarzda hozir fightlarimiz davom etadi. Hozir ajoyib tarzda davom etayotgan fightlar davomida hozir top Ali 5 mm ham hozir nokop qolishi mumkin va xuddi shunaqa ham bo'ldi. Ajoyib zajim bo'ldi hozir. Navid ham qilib yubormoqda va eng qizig'i Zazona qolib ketgan o'yinchilar nima qila olar ekan. 11-chi slot vakillari Top Imperia komanda a'zolari hozir Hojlegion komanda a'zolariga qarshi fight qilishga majbur va skip berishmoqda. Bu menimcha ajoyib va to'g'ri qaror. Bu joydan skip berish kerak. Eshik tortdi. Xasro gapiring, sal bilan zaybal qovurdi. Zonada hozircha 3 dona komanda mavjud va hozir yo'ldan ajoyib tarzda zonaga kirib kelishmoqda 18-chi slot vakillari Bull City komanda a'zolari va hozir bularni hojilagan komanda a'zolari ko'rib qolishlari mumkin. Shunday ham bo'ldi va ajoyib tarzda zajim. Va portladi yuborishlari mumkin hozir buni bayisini afsuski. Yo'q, ulgurdi. Qaysir ma'noda hozir zonasi ham mavjud. Lekin menimcha hojilagan komanda a'zolari lekin ammo Brok degan so'zi mavjud. Zonaga kirganiga qaramasdan hojilagan komanda a'zolari hozir qo'llaridan kelguncha bosim o'tkazisha oladi. 314 komanda vakillari ham hozir nok bo'lib qolishdi. Biz kelchatda buni ko'rdik. GTX komanda a'zolariga qarshi hozir Grand Gangster komanda a'zolari fight qilishlari mumkin. Yo'q. 314 shekilli bu. Da, 314 ga qarshi. Grand Gangster o'z hisobiga 4 ta gilni yozib, 3 ta gilni yozib qo'yishibdi. Afsuski, 4 ta yozib qo'ydim. 3 ta bo'lgan gilni hisobiga
Kaçağımız mı kukaramız buna kadar? Kaçağın turistu bulamız ona senin bayağı. Hala yedinci slot kurs ettin please. Bırak yedinci slot kurs ettim oğlum. Bana hazırca burada fight buluş ihtimal mevcut yani ve Vodisiyle komandasıya karşı fight buluşum mümkün. Vodisiyle komandasıları hazır Hayişka Multola bilan hozir ajotajda hujum qilishmoqda va nima qilishlar ekan yo'q. Ertaga komandasi ham ajot qarshilik ko'rsatdi, lekin Vodisilarga bu qarshilik hech qanaqa muammo tug'dirmadi va Vodis yo'q. Ertaga komanda a'zolari ham hozir o'z hisoblariga 8 sekundni yozib qo'yishibdi. Va hozir kimsan xojiligining komandasi bilan to'qnashishlari mumkin. Vodisila komanda a'zolari tepalarda xojiligion. Ajoyib. Va eng qizig'i hech qaysi komanda bu yerdagi hozir fightda davom etayotgan hech qaysi komanda hozir zonasi yo'q va hamma komanda zonaga kirishlari majbur zonaga kirishga 7-chi slotni ko'rsa, necha marta ko'rsatish kerak bularni. Mana brat yugurayapti brat. Hozir nok ahvolga kelib qolish mumkin va joyi bekor ko'rsatingiz brat. Qarang nok bo'ldi. Iltimos, please deganlar, please. Turistlar bo'lingiz shuni. Turistlar iltimos deganlar, please. Hozir vodiyilarga qilin nok ajoyib zajum. Gapio. 7-chi slot vakillari hozir vodiyilar komandasini ajoyib tarzda kaltaklab qo'ymoqda. Ajoyib. Hozirligan komanda a'zolariga qarshi fight qilishi mumkin bo'lgan komanda a'zosi 18-chi slot komanda a'zosi, ya'ni 300 yo'q, Bolt City komanda a'zosi ekan, uzr, 314 lar bilan adashib ketdim. Bolt City komanda a'zosi hozircha bez info turishibdi. Xojilagan komanda a'zosi bundan infosi yo'q. Zonamiz afsuski yurishni boshladi va bu zonaga anchagina komandalarni qiynab qo'yishlari mumkin va 13-chi slot vakillari SHB squad ham hozir ajoyib tarzda zonani yaxshigina joyini egallab olishgan adashmasamda. Xojiligan komandasi ham hozir zonaga kirishga majbur va zonaga kirishda 314 komanda a'zolari bilan fight qilishlari mumkin va shunaqa bo'ladi ham. Vodisila komanda a'zosidan hozir nok. Xojiligan komanda a'zosi ajoyib tarzda zonaga kirib kelishdi, biz buni ko'rdik va keyingi zonamiz albatta anchagina komandani qiynaydi. Vodisila komanda a'zolari Volka hozir zazona jon berishga majbur va shunday ham bo'ldi albatta. Bu muqarrar vaziyat edi bu yerda. Yo'q, Vodisila komanda a'zosi o'z hisobiga 9 sekundni yozgan va top 7 uchun kurashda davom etishmoqda. RTX komanda a'zolari ham hozir yopilib ketishdi adashmasam. Ya'ni 7-chi slot vakillari qani? Da, 7-chi slot vakillari ham afsuski yopilib ketishmoqda. 314 komanda a'zosi ham o'z hisobida hozircha kill yo'q va zir ajoyib tarzda kaltaklanib qo'y qolmoqda SHB komanda a'zosi tomonidan. Va ajoyib nok. XBL sani ya'ni Hojilegion komanda a'zolari hozir ajoyib tarzda bu komandani ham qiynab qo'yishdi va David ham qabilib yuborishmoqda. GTX Radial hozir minus bo'lib ketmoqda. 314 ham David ham bo'ldi. Afsuski Radial minus bo'lmoqda, uzr. Minus qorib shekilli. Zonaga kirmadi. Gretemul. Nima qildi? Yo, ajoyib. Radial hozir yopilib ketmoqda. Grand Gangster ham o'z hisobiga 4 kishini qo'ygan joylarda hozir qo'shilgan komanda a'zosi David ham bo'lib ketmoqda. Ajoyib. Top 4 uchun kurash boshlandi. Hozir ham tushunmayotganim ana ularchi. Qaysi do komanda nomi? Hasbiki.
birinchi kartaning ajoyib qahramonlari desak ham adashmaymiz. Hasbiy ketim. Uni 7-chi slot ekan. Hozir nima bo'ldi ular? 20-18-17. Va afsuski o'z hisoblariga 3 dona killni yozib yopilib ketishibdi. Birinchi kartamizning ajoyib komandasi va o'z hisoblariga ajoyib killarni yozib qo'ygan komanda edi. Hozir 23-chi slot. Qaysi komanda bu 23-chi slot, blyad? O'z 20-ta slot bo'lsa qayerdan turib olgan bu? Kili bormi? Birinchidan yuguryapti, dinmi? Kim bilan? O'zicha nimadir qilmoqchi bo'ldi u bola. Grengan sir komandalarda 4 kill mavjud hoz. Na. Grengan sir komandalar ham top 3-chi bo'lib bizning o'yinimizni tark etishdi va to'rga bir vaziyat qilish ko'rishimiz ehtimoli 97% o'xshamaydi. 3% mavjud. Ya'ni kimsan CHB squadga qarshi hozir qilish bo'lishi mumkin. Deb o'ylamayman, chunki o'z hisoblariga 10 tekinni yozishgan va hozir top 1 bilan o'z hisoblariga 11 tekinni yozib qo'yishsa, 21 PTS bilan o'yinimizning mutlaq nima deydi, ikkinchi kartamizning mutlaq egalariga aylanishlari mumkin. 13-chi slot vakillari CHB squad hozir ajoyib tarzda o'yinimizni davom etishmoqda va CHB squad ga qarshi hozir Vodiy Sila komanda a'zolari 4-ga 1 vaziyat. Top 2 uchun ajoyib kurash. CHB squad ajoyib tarzda hisobga 10 tekinni yozgan va bu 11-chi suv uchun kurashda davom etishmoqda. Hozir ko'ramiz nima qila olar ekan bu. Bola. Davet qilish kerak. Aziz azona jon bermoqda, yo'q. O'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ikkinchi karta mutlaq g'oliblari CHB komanda a'zolari. O'z hisoblariga 10 tekinni yozib qo'yishdi, gap yo'q. Birinchi kartani g'oliblari Hojiligiyon hamda nima edi u? Nomesidan chiqdi. 17-chi slot vakillari Hasbiy Kitem hozircha 2-chi kartamizda bizga juda kuchli o'yin ko'rsatib berisha olmadi. Bundan ajoyib tarzda foydalangan CHB, Vodiy Sila, Grengas, Garster hozir o'z hisoblariga ajoyib top yozib qo'yishmoqda. CHB komanda a'zolari 10 ta kill bilan top 1ni yozib qo'yishdi. Vodiy Sila komanda a'zolari o'z hisoblariga 10 ta kill bilan top 2ni yozib qo'yishgan. Grengaster komanda a'zolari 4 ta kill bilan top 3 va qolgan o'rinlar bilan tanish chiqishingiz mumkin va birinchi kartaning mutlaq qahramonlari hamda egalari o'z hisoblariga 7-9 kill bilan top 5 olishdi. Menimcha birinchi o'rinda qolishadi Hojiligiyon komanda a'zolari. Qolgan o'rinlar bilan bemalol tanishishingiz mumkin. Hasbiki qani, Hasbiki temni top nechida yo'qolib ketibdi? O'z hisoblariga mana 15 3-ta killni yozib yopilib ketishibdi xolos. Esiz. Ajoyib komanda. Chunki GTX komanda a'zolari bugun ko'rinmayapti, to'g'rimi? Rezultatimiz ham birinchi karta rezultati bo'yicha GTX komanda a'zolari 11-chi o'rinda turishibdi. Ajoyib, ajoyib, ajoyib. Hozir ko'ring, nima bo'pti. Vitsin, Astraxan payment video zapis. Qani?
Ama bu default vaziyatı o. Speedy. Top lane çalıştı bula. Speedy kanı speedy. Bitti kili az koyuptu bu şeye mi? Sen şunu da yana speedy degen balan ciddi öyle olsam. Bu bir çoran kamandası uçsuz sop iki tekilini yazgen değil mi? Hemen evet tabi isim kanı bu. Hemen speedy bitti kili yazgen. İkin ana back dark degeni bitti kili kıyın. Bu kamanda kanaklı çit buluşu mümkün. Default vaziyat o videoda. Bled. Ne koyu çümeyeme. Stream'de yem görse tuturum ben de bu speedy cheat boysa o bled. İki tek hit bir. İki tek hit bir yani bu cheat değil adam. Eğer cheat'i bu yönde benim için bitti kill bile çıkmıyordu. Kamında var 5-6 kill kılıydı. De oylayım ben de mesela. İki ana bolayım, mamçı cazor oyuncu masaydı. Çünkü o zanjimini gördüm de, bu şey böyle zanjimini kendine karab duruyordum. O Filipin'deki Hoji Legion'u, o otolmendi Hoji Legion'dan söylesin ki Maytadi. Prost durgendi, o şeyin turiksiz karlı otolmendi. Uzun olmasaydı mesafa. Alo. Alo.
Birinchi karta rezultatlari bilan tanishganimizda biz bilganiki Hoji Legion, Hasbiki hamda Grand Gangster komandalari top 3 taligimizda turgan edi va ikkinchi karta rezultatlaridan keyin ham hozircha o'sha uchlik top 3 taligida turishdi, ya'ni Hoji Legion, Hasbiki, Work va Grand Gangster komandalari bizning top 3 taligimizda. Hoji Legion komandalari mutlaq ustunligi, ya'ni 37 PTS bilan birinchi va ikkinchi kartadan keyin o'zini ajoyib rezultatlarini qayd etib turgan bo'lsa, Hasbiki Work 22 PTS bilan ikkinchi o'rinda turishdi. Grand Gangster komandalari 20 PTS bilan 3-chi o'rinda davom etishmoqda. CHB Squad esa, ya'ni ikkinchi kartamizning ajoyib qahramonlari o'z hisoblariga 20 PTS bilan 4-chiligimizda turishdi. Top 4 talik ajoyib bir-birlariga yaqin turishdi va bizda intriga bo'ladi hali. Shu jumladan Vodisiylar ham hozir top 3 taligiga kirishga yaqin, ya'ni 16 PTS bilan 701 Sports ham qaysidir ma'noda eplasa bo'ladi hali. Bu komanda a'zolari ham afsuski bu 4 ta karta va 3-chi kartamiz start oldi va qaysidir Hoji Legion nima? Nimalar deb yotibsiz, brat? Men qo'y tushunmadim. O'zbekcha yozmang. Tushunmayman, ruscha o'qib olmayman. Hoji Legion, sen komanda a'zosi bo'lsang, menga nima birishing shunda? Men prosta maqtab qo'ydim. Bo'ldi, tamam. Sizga yoqmayotgan bo'lsa, maqtayotgan meni yomonlab turaman. Nimaga yomonlayapsan desa, kimdir kelib yozsa, men shu o'yinchi aytdi deyman. Yoqmayotganiga maqtayotganim deyman. Qarashcha jigarli Hoji Legion komanda a'zolari hozir bizdan maqtaganlarimiz yoqmayapti, o'shaning uchun qaysi tomonda ularni yomonlab bo'lmaymiz, mana to'g'ri tushunasizlar. Hozir Vision komanda a'zolari o'z hisoblariga bitta noqni qabul qilib olishdi va 8-chi slot vakillari hozir Samir Sports komanda a'zolari ularga bitta noqni berib qo'yishmoqda. GTX komanda a'zolari ham rezultatlari yo'q va o'shaning uchun menimcha Pachinkining o'ziga tushdim. Afsuski GTX komanda a'zolari avvalgi uylari yo'qolib qolishibdi, bilmadim nimaga, lekin ajoyib. Hozir Vision Sport komandalarida hozir ancha muammolar mavjud. Samir Sport komanda a'zolari ularga qarshi hozir nima qilib qo'ymoqda? Vision Sport Samir Sportsni. Vau, prosta gap yo'q. DBS o'qilan javob tarzi hozir 1 minut mikrofon ochib turinglar.
hojiligim mazgilari hozir zazonov fayt qilish niyatlari yo'q shekilli chiqib ketishmoqda. Nimaga bunaqa deyotganimni tushunmaysizmi? O'zidan o'zi lichkamga yozib nimalardir deyotgandi. Hojiligimni qaysi tur o'yinchisi bilmadim. Maqtasam yoqmayapti ekan, o'sha shu mol qo'y deb nomlayman. Ajoyib, ajoyib. Hojiligim hozir skip berishdi. Menimcha bu to'g'ri qaror edi. Degan bitta o'yinchilari Afrika bo'lib qolib ketganligini inobatga olganimizda hozir Zazonov bo'lib qolishi mumkin. Talbaymi bu o'yin payti nimaga chiqib ketadi? Tushunmadim. Niyet yo'q. Eh. Zazonov bo'lib qolmoq da. Bizi nima yeyaydi? Pizdes. O'yinimiz ham ajoyib tarzda davom etmoqda. Top 8 uchun kurash boshlandi. RTX komanda a'zolari hozir ajoyib tarzda nok berib qo'yishmoqda. 15-chi slot vakillari ayrimida bilan. Unda adashmasam Air Sports bilan ayri. O'o, 2-chi nokni ham qabul qilib olmoqda. Hozir o'z hisoblariga. Hojiligan chit. Men qattamli brat chitmi bu chit emasmi? Menga qiziq emas. Prosta dalbayib ketganligi uchun gapirdim hozir. Nima ish yoqmayotgan ekan hojilaganni gapirayotganim menga boshqa qiziq emas. Hojilagan bilan prosta yaxshi o'yin ko'rsatayotgani gapiraman deyman masalan. Nima dedi? Aytaman masalan zo'r o'ynayapti, o'zi boshqa narsa deyman. Hozir Air Sports komanda a'zolari ajoyib tarzda davom etishmoqda. O'z hisoblariga 2 ta nokni qabul qilib olgan bo'lishsa-da, hozir RTX komandalardan 3 kishini minus qilib yuborishdi. RTX komanda a'zolari hozir deyim hayishkasi yo'q ekan bu bolani. Skip berishga majbur shekilli, chunki zona qolib ketishgan. Dim tasha beryapti hozir. Nima qilgani bu? Dim o'zi bunga kerak, unga emas. Ay, to'g'ri, bunga kerak emas, unga kerak. Hayishga. Hayishga tashish kerak, no, lekin hayishgasi yo'q ekan bu bolani, bu esa. Bo'lib berishdi gap yo'q. Menimcha ruhlanib ketdi Air Sports. Birga 3 klash qordi-yu, bitta o'yinchi. Pul yopib olamiz deyishdi, o'y deb o'ylashdimman. Bilmadim, maxsuski qiynab qo'yishmoqda RTX komanda a'zolarini. Rahmat, ham bu va yo'q ham ketmoqda hozir. Sports komandasi qabul qilib olishi mumkin. Qaysi komanda 6-chi slot vakillari tomonidan. 6-chi slot vakillari ham zonaga kirishga majbur. Hijligi mollari hozircha zonani ajoyib markaziga joylashib olishgan. Ma ularni qarshisida ikkinchi kartaning mutloq egalari hozir birinchi kartaning mutloq egasiga qarshi
kurashishim mumkin. Qaysidir ma'noda ya'ni CHB Squad'ga qarshi Hojir Legion Mazgiyoblari. Kuspurishlar. 4 ta kuspurish bittasi chiqib ketgan, g'ird kuspurishlik qilgan o'yin payti chiqib ketgan biznes. Va ularni hozir Grand Gangster komandasi ikinci kartaning mutlaq egalari CHB Squad Homon kelishmoqchi edi shekilli yo'q to'xtashdi. Hozir hamma komanda zonada. Ayr Sports bu Ayr Cosmos komandasi. 15-chi slot vakillari o'z hisoblariga 8 sigil yozib qo'yishdi, gap yo'q. Ning marozor shamollaganman, o'sha uchun og'zim alati bo'lishi mumkin. Hozir chiqib chiqdi. O'h, hajili mazgalari nok bo'pti. Bir kishi endi ko'tarib olishga ulgurishibdi. Sahabi komanda a'zolari tomonidan men uchun nok qilindi. Ustas bir de jodan bulanı. Fizis nar taqıp Hojir Legion mazgiyoblari hozir zonaning ichida ekan. Ajoyib Grand Gangster. O'z hisoblarida bitta minuslarim mavjud va o'z hisoblariga 5 ta kini yozib qo'yishmoqda. Grand Amir qaysir turnirlarimizning mutlaq mani anti qahramoni, yiqilib bo'lish, mashinadan sakrab bo'lish bo'yicha chempion, Neon Screams turnament chempioni, Grand Gangster komandasining anti qahramonlaridan bittasi bugungi kartamizning ajoyib qahramoniga aylanmoqda. Grand Gangster 5-ta gildan 4-tasini o'z qilib qo'yibdi va men cheklash qo'yib qo'ygan kerak. Ajoyib. Shuncha zarjim qildi, bitta ham o'q tegmanligi o'ziga bitta zarjimda ajoyib buronlar berib qo'yishmoqda hozir. Hozircha 314 komandalar ham fight qilishi mumkin. Zverke dobo qop ketishibdi. Menchi o'zi dobo kirishibdi, adashmasam. Ayr Sports, ya'ni o'z hisoblariga vahshiyona 8 sigilni yozib qo'yishgan komanda Ayr Sports ham hozir. Qayerga hozir qayishga tushman shunda? Yine Ayr Sports'ın ikinok solo kop bitiyor ama solo oyuncu ne var kala olan için koyalımız ki bakız atalımız. Bu sefer boş kodam. Bu sefer boş kodam. 314 komanda a'zolari ham hozir ajoyib tarzda xayishkalar yomg'iri ostida qolishdi va ularga qarshi xayishka menimcha kattaroq foydasi tegdi. Ya'ni 314 ning xayishkalari yaxshiroq tushdi bu Ayr Sports'ga nisbatan. PF komanda a'zolari hozir ajoyib tarzda o'yin ko'rsatishmoqda va Grandmaster Hojir Legion mollari tarafdan ajoyib tarzda nok berib qo'ymoqda hozir Grandmasterga Hojir Legion mazgiyoblari. Lazona qolib ketishgan va Grandmasterga borishibdi, ajoyib gap yo'q. Bu hisoblarga menimcha nok qo'yishibdi. Menimcha emas, aniq. Bu hisoblarga ikkita gilni yozib qo'ygan Hojir Legion komandalar komanda a'zosi ham a'zolari ruch komandasi full dalbeblar zonaga kirishga majbur. Ular dalbeblar deb mashinalarga minib yurishga majbur. Qo'ymanglar. Zo'r. Ajoyib. CHB komanda a'zolari ham zonaga kirishga majbur shu jumladan. Keyin chetga kelsa azik varat nima bilmadim, lekin ko'pchilik aytadi chetkida qanaqadir chetda bor, unaqa bunaqa deyishadi. Bilmadim, balkim shunaqa bo'lishi mumkin. Uch yuz o'n to'rt komanda a'zolari hozir Hojir Legion komanda a'zolariga
acaba karşılık kursatı oluş yaptı iki kişi burcuya. Karamazsan var azik solo kalıp gitti. İki de üçüncüsü nokak oldu. Ya Vines ya uzun azik deme Vines. Ve burada zona ham yok. Ucu yüzün Türk'e bende az olsun bir kişi nok. Ucu iki kişi bu kalıp geçirken dua oynaşmak da uz aslıydı. Ve zona girişken bunlar mecbur ve bir ikinci kartanın mutluluk egeleri sıkıbı sıkıbı. Acayip pozisyon egeleşken bu an benimce bir kişi elbette de rock ekiyle oynaydı. Eğer değerlendirmek için karavattan bölse. Da menimcha dim bilan o'yin to'lishi payti chunki keyin sazona o'tishga qiynalib qolishlari mumkin. Zonamiz yurishiga hali 30 sekund vaqt mavjud va zonada hozircha hech qaysi komanda yo'q. Hozir legion komandasi Vince hozir sherigini ko'tarib olishga muvaffaq bo'ldi va 314 komandalarda hayishga degan narsa yo'qmi? Yo'q ekan buni sizlar. Buni istayman hayishga yo'q ekan. Hayır işte oluşmuyor mu böyle ben düşünmüyorum. Motion S diyor mu ki onlarla? Acaba. Acayip hocalığı yemez giyilere hazır top drop geçmek de zor yapıyor. 5-6'da gelin yazıp bu işe acayip. SHB komandazaları hazır 6-7'de gelin usulları yazıp top 2'ni alıştı. 314 komandazaları 2 kişi var oynayışı yakalamıştan uz hesabları ge 3'te gelini yazıp top 3'ten alışıptı ge yapıyor. Kogan orayla bilen benim altından çıkışıngiz mümkün. Bazı ben şu yerde streamimizde 5 minutlik tanafız ki hayırlaştık ki mecburumuz var. Kingi kartaki kırışım bilen ekranı yok hemen leki mikrofonunu mas. Hoji Legion dalbeyipleri hazır acayiplerde tomurunu uz hesabları ge oluştu. Hoji Legion komandazaları azolları menden hafı bilmeyle çünkü kaysır oyuncularız yozdu ulan silahını maktab otkenim silahı yokmayıp kenikken uşan uşun yomollap duruşum gereken ciddi bozup da azik de yani azik bırat zapis söyle enişte bu sor hozda astrakhan geytemez zapis söyle beradı biteyim bir çoğuyup gideyim. Bled zaybal 5 kişi tomosha qilyapti-yu bled hali 300 bir kishi bilan bo'lib ko'rsang iltimos bir kishi. Thank you.
Sen beni direktin. Hiç dinme bunu bile. Korkma yine de. Spak oyunu yürüyorum. Sıkı yapayım tamam. Bak güzel yerim şuna gidelim. Şu bu işi canım. Ziyaretlik o kadar dedi. Şu bu işi gidelim. Spak akıl. Röste dedi. Ehtiyat bölüm dedi. Uy. Vatralar ne? Pıla dedi. Takkalatı. Kumpulatı. Uygan neyim? Oçma yine. Kara uydu. Sen beni direktin. Hiç dinme bunu bile. Korkma yine de. Spak oyunu yürüyorum. Sıkı yapayım tamam.
Karışıcı gibi turun çıkardı. Pizis çıktı çünkü mikrofonum yonuk kalıp gitkenliği inovatka organımızda yani. Mikrofonum yonuk kalıp gitti. PUBG'de salıldım. Uşağım için stream kodup kovattı. Doğru düşün aslı. Benim şeye uğuşup gitti. Hazı tolk yok jigarla. Yani strength gelmeden tolk yok. Çünkü silahı kurum mıydı bu neresi? Yani ben PUBG'de mikrofonum kaçan kim çıkıp kemiden oraya koşulup uçurup katiden strength yok musam bu tolksız neresi? Ucan uçun 19 soyuzdan zeretken koptu. Torçun asılı turun çıkartı var bu kamandarı anşa yine kem. Ha onu inovat ki olgen kaldı ayet olamayın ki. Bugün çay hazır çaylık strength üstüydü. Eğer ilacı bize 9'da yok ama 11'da eğer özümge normalini kamanda topmasam benden roz burasıyla bir kişi obunan bozma yaptı turistu bulardık iltimos şunu papiske bozup buluş kıyımmaz o çıkarlı turistu buluşumuzge bir kişi 399'da bu bitiyemiz hani hozu stream kılıp hamsılanı ham uzun vaxtım olamayın diye şunu asılan uşağım için befoyda top. Hamma ga rahmat. Xudo xolasa. Yaqin. Yana kechqurun stream qilishga harakat qilamiz. Soat 10 da.